أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalom muborak shahri Ramazon, assalom muborak mohir Ramazon, 11 oy sog'inib kutgandik seni, oylarning podshosi shohi Ramazon, xush kelding muborak Ramazon oyi, oylarning ichida ajriga boyi, mushtoq bo'lgan ko'zlari senga yetishdi, qalbni gunohlardan ozod etishdi, so'lgan iymonimiz ozgina charxlab, qoraygan qalbimiz ro'zayla poklab, arzimas jonimiz jannatga narxlab, shafoat qilarsan bizlarni oqlab, do'zaxni berkitib jannatni ochib, shaytonlar tutilar qololmas qochib, sen kelsang shaytonlar chorasiz qolib, alamdan yig'laydi ahvohin solib, yana bir assalom qadrli mehmon, shafoat qilishga qodirli mehmon, assalom assalom Ramazon oyi, xush kelding oylarning ulug'i boyi, sen ila tunimiz ibodat bo'lsin, amal kitobimiz ajrga to'lsin, ro'zalar tutibon ro'za to'ramiz, Ramazon biz seni yaxshi ko'ramiz. Assalomu alaykum hammamizga. Anashkirib kelayotgan Ramazon oyimiz muborak bo'lsin. Shufa nashrasidagi akalarimiz Ashura aka, Omadjon, Dilmurod aka, Jamshid aka, hammalarga O'zbekistonda Toshpo'lat aka, hammalarga muborak bo'lsin aka. Mana Alansidik akamiz bor, Mansur aka, sizga ham muborak bo'lsin. Nimaki niyat qilganingiz sizlar, hamma niyatlarga yetinglar. Ashhadu an la